Diqqat qiling, aholiga tezkor xabar. O'zgidromet markazi 6-dan 13-martgacha ob-havo prognozini e'lon qildi. Unga ko'ra, Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyatida havo o'zgaruvchan bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Faqat 10-martda ayrim joylarda yomg'ir yog'adi. Shamol o'zgaruvchan yo'nalishda 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 6-dan 8-martgacha 0,5 darajalik bo'ladi. 9-dan 12-martgacha esa 0,5 daraja sovuqqacha pasayadi. 13-martda 3 daraja sovuq 2 darajalik. Kunduzi 6-martda 9-14 darajalik, 7-martda 11-16 darajalik. 8-11-martda esa 1-6 darajalik bo'ladi. 12-martda 3-8 darajalik. 13-martda 5-10 darajalik bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Faqat 9-10-martda ayrim joylarda yomg'ir yog'adi. Shamol o'zgaruvchan yo'nalishda 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 6 va 12-martda 0,5 darajalik, 7-dan 11-martgacha va 13-martda 2-7 darajalik bo'ladi. Kunduzi 10-15 darajalikdan 15-20 daraja iliqqacha o'zgarib turadi. Navoiy viloyati shimolida 6-dan 8-martgacha 0,5 darajalik bo'ladi. 9-dan 12-martgacha esa 0,5 daraja sovuqqacha pasayadi. 13-martda 3 daraja sovuq 2 darajalik. Kunduzi 6-martda 9-14 darajalik. 7-martda 11-16 darajalik bo'ladi. 8-11-martgacha 1-6 darajalik pasayadi. 12-martda 3-8 darajalik. 13-martda 5-10 darajalik bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax va Sirdaryo viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. 6-7-martda kechasi va ertalab ayrim joylarda yomg'ir yog'adi. 8, 9 va 11-dan 13-martgacha yog'ingarchilik kutilmaydi. 10-martda ayrim joylarda yomg'ir yog'adi. 6-martda tuman tushadi. Shamol o'zgaruvchan yo'nalishda 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 1-6 darajalikdan 5-10 darajalikgacha, kunduzi 10-15 darajalikdan 15-20 daraja iliqqacha o'zgarib turadi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Faqat 7 va 10-martda ayrim joylarda yomg'ir yog'adi. Shamol o'zgaruvchan yo'nalishda 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 5-10 darajalik, faqat 9 va 10-martda 7-12 darajalik bo'ladi. Kunduzi 13-18 darajalikdan 20-25 daraja iliqqacha o'zgarib turadi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. 6 va 7-martda kechasi va ertalab ayrim joylarda yomg'ir yog'adi. 8, 9 va 11-dan 13-martgacha yog'ingarchilik kutilmaydi. 10-martda ayrim joylarda yomg'ir yog'adi. 6-martda kuchli tuman tushadi. Shamol o'zgaruvchan yo'nalishda 5-10 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 3-8 darajalik. Faqat 11 va 12-martda 2-7 darajalik. 6-martda 8-13 darajalik bo'ladi. 7-dan 9-martgacha 15-20 daraja iliqqacha ko'tariladi. 10-dan 12-martgacha esa asta-sekin 10-15 daraja iliqqacha pasayadi. 13-martda 12-17 darajalik bo'ladi. O'zingizni asrang, xayr, salomat bo'ling.